Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar. Zomin tuman axborot kutubxona markazi sizlarga Abdulla Qodiriyning Mehrobdan Chayon romanini taqdim etadi. Mehrobdan Chayon o'zbek romanchiligining asoschisi Abdulla Qodiriyning ikkinchi yirik asari 1928-yil fevralda yozib tugatilgan. Roman 1-marta 1929-yili Samarqandda bosilib chiqdi. Roman mavzusi 19-asr hodisalari, xon zamonlari davridagi o'zboshimchaliklarni ko'rsatishga qaratilgan bo'lsa-da, unda roman yozilgan davr ruhi kuchli singdirilgan. Asarni Mehrobdan Chayon deb atash ziyoli ulamolarni qahramon qilib tanlashdan maqsad, murod muqaddas dargoh sajdagohdan chiqqan, o'sha dargohga munosib munofiq, qallob, tuban kimsalarga, hasadgo'y, e'tiqodsiz kishilarga ishoradir. Anvar bilan Ra'noning sevgi sarguzashti, qalb nazokati shoirini tarannum etilgan. Maktabdor Solih Maxdumning yumoristik obrazi adabiyotshunoslar tomonidan yozuvchining jiddiy yutug'i deya hisoblanadi. Abdulla Qodiriyning Mehrobdan Chayon romani 1994-yilgi nashrining ikkinchi ko'rinishi. Asar uzoq yillar davomida juda ko'p marotaba qaytadan nashr etilgan. Jumladan 1994-yilda G'afur G'ulom nomidagi nashriyot matbaa ijodiy uyi tomonidan O'tgan kunlar bilan bir kitobda 602 betli 60 ming nusxada, 2016-yilda Yangi asr avlod nashriyoti tomonidan 512 betli yumshoq muqovada, 2008 hamda 2018-yillarda Sharq nashriyoti tomonidan 288 betli qattiq muqovada nashr etilgan. Mehrobdan Chayon romanida xonliklar davri zug'umi muayyan darajada sezilsa ham, adibda goho tarafkashlik mayllari ko'rinadi. Adib amalda realizm mavqeida turgan tarixiy haqiqatni mumkin qadar haqqoniy ifodalashga intilgan. Romanda muallif yengil hazil-mutoyiba, kulgu yumor, piching, kinoyaga satig', hajv orqali Solih Maxdumning tabiatiga xos maqtab bo'lmaydigan xususiyatlarni batafsil ko'rsatadi. Bunday xususiyatlarning ichki va tashqi ijtimoiy ildizlarini ham ochadi. Ayni paytda Maxdumning hamma nuqsonlarini yuvib ketarlik fazilatini ham ta'kidlaydi. Nima bo'lganda ham Maxdum o'z zamonasining eng oldingi domlalaridan, Qo'qon aksariyatining savodxon bo'lishlariga sababchi ustozlardan. Romandagi Anvar bilan Ra'no obrazlari bir qarashda romantik qahramonlardek taassurot beradi. Barkamollik, aql-zakovat, do'stga, sevgiga sadoqat, erk va adolat yo'lidagi shijoat bobida ular afsona, doston qahramonlarini eslatadilar. Ishqiy mulohazalar bobida bu ikki yosh juda erkin, oralaridagi gap so'zlar bir qadar kitobiy, shoirona. Masalaga sinchiklab qaralsa, Anvar va Ra'nodagi favqulodda kitobiy tuyullar, hislatlar, ularning g'ayrotabiiy xatti-harakatlari mantiqan va ruhiy jihatdan asoslangan. Ular maktab ko'rgan, yaxshi tarbiya, chuqur bilim olgan, Sharqning yuksak madaniyati, gumanistik g'oyalarni o'zlari uchun chin e'tiqod, bosh maqsad qilib olgan odamlardir. Adib asar personajlari qismati bilan bog'liq holda muhim tarixiy hodisalar, shaxslar, sarguzashtlar haqida ham ma'lumot berib o'tadi. Solih Maxdumning kechmishi, ota-bobolari qismati bahonasida keltirilgan Amir Umarxonning kanizi to'g'risidagi hikoya, haq ishlari uchun jabr ko'rgan Saidxon, Mulla Siddiq va Mo'minjonlarning achchiq qismati, Xudoyorxon tarixi to'g'risida ma'lumotlar, Og'acha oyim sarguzashtlari, xon harami, xotinlari, o'rdadagi qullar haqida aniq ma'lumotlar asarda salmoqli o'rin tutadi. Ular bilan tanishganda hujjatli tarixiy, publitsistik asar o'qiyotgandek bo'lasiz. Yozuvchi ba'zan qahramonlarning tabiatini, xususan haramdagi qizlar fojiasini hazil-mutoyiba, o'yin-kulgu orqali ochib beradi. Ammo bu kulgili bo'lib tuyulgan hodisalar zamirida jiddiy insoniy drama va shafqatsiz haqiqat yotadi. Xullas, Mehrobdan Chayon hayot haqiqatini orttirmay va kamitmay o'z holicha jamiki qirralari, tovlanishlari bilan gavdalantirilgan. Xarakterlar olamini, ruhiyatini o'ziga xos ohanglar, bo'yoqlar vositasida kashf etib bergan o'xshashi yo'q badiiy